O eshon o'zi oftobni tashlab. Baharlı'da mı değil mi? Baharlı'da, Baharlı'da. Ver Baharlı'da. Yutdi og'ayni. Давай, oldinga. Eshon bo, eshon bo. Namonaki. Ko'p talant. Bir yerga ketmadi, birida imom, barchaga barobar bir oftob simon, yashnasin olam deb yashaydi o'zbek. O'nta bo'lsa o'rni bo'lak uning uchun. O'g'lim adashimdan yaralgan uchqun, qizim parilardan chehrasi gulgun, yuzlari lolam deb yashaydi o'zbek. Momolari tezak yuzga kirsa ham, bobolari qaysi yigitlardan kam, nabirasin bir hovliga qilsa ham, qo'sha yetmay to'rin qo'shaydi o'zbek. Ehtirom etganga ehromlari bor, kekkaganga bo'yin egmagan zilxor, beshigida jajji islomlari bor, tosh o'tmas qo'rg'onga o'xshaydi o'zbek. Amon bo'lsin o'zbegim. Amon bo'lsin o'zbegim. Ustozga bitta guldiroz qarsakiylar, qarsak olqishlar. Amon bo'lsin ustozimiz. Abdul Polvon amon bo'lsin va g'ashda Abdul Polvon Ispanza. Shahzod hoji akamiz Dilshod aka bozorkomlarning yangi Shkoda nomlari bilan tashladi. Abdul Polvon Ispanza. Dilshod aka bozorkom Shahzod hoji akalarimizning yangi Shkodasi bilan. Amon bo'lsin, bir sarka 300. Molingga bir kun qo'ldan ketara. Ota ona qarindosh qayon ketdi fikr qil. To'rt oyoqli chepin ot bir kun senga yetara. Ahli ayol qarindosh hech kim bo'lmaydi yo'ldosh. Mardona bir g'arib bosh umr yildek o'tara. Dunyo g'amini yema, kishi molini yema, haqsini o'zgani dema, sirot uzra tutara. Qulxo'ja Ahmad toqat qil, umring bilmam necha yil, bilsang asling obigil, yana girga ketara. Shu sarhisob dunyoda barchamizni o'ylagan o'yimiz ezgulik, yaxshilik bo'lsin. Mana shunday go'zal to'ylarga, fayzli barakotli to'ylarga hammamizni yetkazsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, oilamiz tinch bo'lsin. Hammamiz kasbkorlardan baraka topaylik. Bugun halol kasb egalari Akmal akam boshliq, mana bugun ahvollar to'yi davom etmoqda. O'ramasda to'ylar bardavom bo'lsin. Faqat qo'shni kunlarga yaxshilik kunlar. Doston mahkam bor. Mahkam bor doston polvon, halol. Ana Ravshan polvon tagi yerda. Yedilar, yedilar, jon ekan. Hali Doston polvon omon bo'lsin azizlar, Doston polvon ishtirokchi polvoni. Doston polvon bir sarga 300 ming so'm solib berasizlar, Doston polvon. Esbandadan Sobirboy akamizning shah nomlari bilan Qozog'istondan kelgan yangi at Ispanzar Sobirboy akamizning shahi bilan Qozog'istondan kelgan yangi at bilan omon bo'lsin. Odamlar qutlug' bo'lsin otlar. Sobir akamiz otlar ekan, Qozog'istondan kelgan. Doston polvon tashadi. Ayshini bilan bir girim 300 mashhur polvon qarsa bormi? Sherzod polvon o'sha videochining Tayson nomlari bilan bir girim 300 ming so'mga tashadi. Mana Samandar polvon o'g'li kelsin. Lazizni ukasi bu. Samandar polvon o'g'liga bir girim 300 ming so'm solib bersalar. Halil asmi. Halil polvon omon bo'lsin azizlar. Halil polvon bir girim 300. Mana bir girim 300 ming so'mga Samandar polvon o'g'li Halil polvon Lazizni ukasi ot. Ispanzadan Aslan qassob toplari bilan tashadi. Ispanza Aslan qassob toplari bilan omon bo'lsin. Ispanza Aslan qassob toplari bilan. Allohim omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar, kamtar inson. Biz maqsadimiz to'y egasini ulug'lash. Bir Damirjon shogirdimiz iltimos qildi. Salgina sabr qilib she'rni eshitib olamiz. To'pig'ingdan kelmag'ay tiriklikning tashvishi. Yigit angla har damning bordir bahori qishi. O'ylama aytganimga yurar deb dunyo kishi. Bu dunyoning g'avg'osi boshqa tushsa bilarsan. Beklarni ham lol etgay qismatning yurishlari, goh aslon turishlari, goh tulki bo'rishlari. Oldingdan oqqan daryo nogahon to'lishlari, Taqdir ishi tegirmon, toshga tushsa bilarsan. Ukam deb mehriyib, opajoning suyadi, akam deb har dardingga singil joning kuyadi, izzatingni yuragin osmoniga qo'yadi, opa singil qadrini yolg'iz qolsang bilasan. Yigitsan har yutug'ingda akangni xizmati bor, el aro obro'yingda ukangni hurmati bor, gurkirab yurishingda tog'angni rag'bati bor, qarindoshlik qadrini tanho qolsang bilasan. Otangga bir qaragin, boshingda qo'rg'oning u, og'ir yukun ko'targan beminnat karvoning u, bir kun yo'lingda kessa tuganmas armoning u, besoya qolgan kuning ota qarin bilasan. Kuysa ona oxidan dami baland oq bormi? Onangni duosidan azizroq panoh bormi? Bu dunyoda onadan ziyod sajdagoh bormi? Mehr qo'msagan kuning ona qadrini bilasan. Yursim erim deganning baraka bor oshida, semrib qushday qoladi baxtli iqbol qoshiga. Yurtidan olis ketsa sog'in tushgay boshiga, vatan qadri vatandan yiroq yursang bilasan. Omon bo'lsin ahvolimlar. Sherzod polvon omon bo'lsin. 3 marta katta so'm yig'ildi, omon bo'lsin. Yig'ilmay hech qachon. Yigit og'ashli Shuhrat hoji akamizning, Farhod hojining Dubai nomlari bilan bir to'y 300 ming so'mga qarsa bormi? Qarsak olqishlar Olmos polvonga. Omon bo'lsin Olmos polvon. Yurtimizning mashhur polvoni Olmos polvon. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Vag'ashli do'stlar Farhod hoji akamizni, Shuhrat akamizni, Shuhrat hoji akamizni Dubai bilan do'stlar omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. To'ylarga, yaxshi kunlarga kelganmiz. Ilohim, yana solimlar bor. Solimlar ko'p. Shukrona. Omon bo'lsin, yana shukronada. Yana do'stlar, mashhur tadbirkor Meros hoji bobomizni, Kamoljon ukalarimizning do'stlar shukrona nomlari bilan yana Ravshan polvon ikkinchi marta qaytaradi do'stlar. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Aholadigan bo'ldik. Samandarlar omon bo'lsin. Samandar polvon. Samandar polvon Pastdarg'om Baxtiyor raisimizni ovchisi bilan bir sarga 300 ming so'mga omon bo'lsin. Baxtiyor raisimizni ovchi nomlari bilan Beshkapa Sarvar polvon. Bir sarga 300 ming so'm so'rim berasizlar Beshkapani polvoni Sarvar polvon. Qani yo'qolgan telefon shumi? Jomdan Rahmon aka revizor bilan omon bo'lsin. Mirobod jom, ha? Mirobod jomdan Rahmon aka revizor bilan bir sarga 300 ming. Sargani ham chekini oldingmi? Sargani chekini bering Jahongir aka. Bir sarga 300 ming so'mga Beshkapani polvoni Sarvar polvon jom. Rahmon aka revizor bilan omon bo'lsin. Rahmon aka revizor bilan Beshkapa Sarvar polvon omon bo'lsin. Bir sarga 300 ming so'mga. Qo'yib yuboring Abdujon, ha aka. Qo'yib yuboring Abdujon. Ana omon bo'lsin. Chabiryapti do'stlar. Rahmon aka revizor bilan Sarvar polvon Beshkapani polvoni bir sarga 300 ming so'mga tashadi omon bo'lsin. Samandar polvon polvonlar ustozi Samandar polvon Pastdarg'om Baxtiyor raisimizni ovchi nomlari bilan Pastdarg'omdan Baxtiyor raisimizning yangi ovchisi bilan Rustam akamizdan chiqqan ovchi bilan bir sarga 300 ming so'mga tashadi. Qani chopiryapti do'stlar. Sarga 300 ming so'mdan chopiryotganda kelar. Qo'yamiz. Abbos hoji akamizdan 300 ming so'm olib keldi. Abbos hoji akamizdan 300 ming so'm olib keldi. Ana. Harakatliklar do'stlar, Uchtepaga uchalasi ham Qozonga 300 ming so'mdan. Haydang traktor. Polvonni zo'ri. Otni zo'ri. Qarsak bormi? Qarsak olqishlar Ravshan polvon. Asad qassob o'g'illari omon bo'lsin. Urgut katta tadbirkor Abbos Ehlis hojibomizning Sabriddin jonning shukronasi bilan bir sarga 300 ming so'mga tashadi. Omon bo'lsin otga mehr qo'ygan otbozlarimiz, Mehras hoji bobomiz aziz do'stlar. Hamma to'ylarimizda faol, vohalardan ot chopib yurgan mashhur otboz, tadbirkor, katta tadbirkor Mehras hoji akamiz omon bo'lsinlar. Kamoliddin omon bo'lsin. Shukron. Oltita degani ham tashlanglar, bugun to'y o'zgacha, ko'taring kayfiyatlar bilan. Ana aka, gapirayotganda iltimos, katta to'y, yig'in katta, xalaqit bermanglar jon akalar. Bugun quvonchli kun, biri to'y beryapti bir inson, iltimos sizlardan. Mana 6 tanaga oltanasi ham gaz plita 300 ming so'mni otib ketaveringlar. Yetmaydi, traktor tez haydang. Ana bugun to'y, bugun qo'shigan yigitlar, piyodalarga traktor xalaqit bermay o'tirgan tomoshabinlarga haydang o'rta bilan. Ular tomosha qilyapti. Ha deb qo'zg'ataverish. Mana Jo'rabek polvon kelyapti yuqoriga qarab tuya. Tuya, tuya kelyapti yuqori Jo'rabek oxirigacha. Ana halollar yuqoriga mahkam Jo'rabek. Aligardi polvoni, polvon tuzuri. Omon bo'lsin, Mo'minobod do'stim polvon. Mo'minoboddan Abdurashid bobomizning boytumor nomlari bilan, Mo'minobod Abdurashid bobomizning boytumori bilan, boytumor nomlabda gapirayotganda nima aytdi odam shashtirmay. Boytumor nomlari bilan tashadi. Jo'rabek polvon qarshi borma, Aligardi polvoni Jo'rabek polvon qarshi olqishlar. Oltiya 300. Ispanzar Hojibomizning polkovniki bilan Jo'rabek polvon omon bo'lsin. Oltiya 300 ming so'mga. Qara. Qara, qara, ortiq traktor haydang tezlashtirib. Oltiya 300 bu tomonga bittadaga sarka 300. To'ra polvon kelsin. To'ra polvon Seriski. Doniyor akamizning manzar nomlari bilan. Seriski Doniyor boy akamizning manzari bilan bir sarka 300 ming so'mga tashadi. Ana tuya chopilyapti do'stlar, tuya. Va ko'rgan tuya Bahrulla polvon mahkam burgut mehribon hojibomizning shukronasi bilan. Qara, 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 qara. Polvon bitta bitta, Sulton polvon, Aziz polvon hamma bitta bitta kelsin. Omon bo'lsin. Sulton Soyg'oz Begim Hojibomizning temir nomlari bilan bir sarka 300 ga Vag'ashli Roziq polvon o'g'li Sulton polvon Begim Hojibomizning temiri bilan bir sarka 300 ming so'mga. Aziz polvon omon bo'lsin, Aziz polvon bir sarka 300. Rustam aka buxgalterda sariq xanjari bilan Ismoil polvon. Sariq tepani polvon Ismoil polvon omon bo'lsin. Bir gilam 300 ming so'm solib berasizlar. Tezlashtirib beringiz akalar. Jahongir aka, tez. Tamom bo'lsin. Mana chopiryapti yigitlar. Navbatdagi marosonlari bir gilam 300 dan. Bir gilam 300 ming so'mdan chopiryapti do'stlar. Ana harakatlinglar polvonlar. Toy. Qara, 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 qara Ravshan mahkam halollar. Sariq tepani polvoni. Asad Qassob o'g'illari Ravshan polvon mahkam. Qara, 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 qara ko'tarildi yuqoriga qarab toy. Ravshan polvonda kelyapti yuqoriga do'stlar, toy 300. To'rttadaga tashlang yigitlar, to'rttadaga bir gilam 300 dan. Qara, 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 qara keldi yuqoriga toy. Toy 300. Polvonni zo'ri. Ravshan polvon omon bo'lsin azizlar. Bir toy 300 Kamangaron. Jamshidga zapchast berishning 3ta 1 nomlari bilan. Kamangarondan Jamshidboyga zapchast berishning 3ta 1 nomlari bilan. Ravshan polvon Asad Qassob o'g'illari. Omon bo'lsin azizlar. Qara to'rttadagi to'rttanasi ham bir gilam 300 ming so'mdan chopiryapti do'stlar. Bir gilam 300 ming so'mdan. Piyodalar orqaga chiqayapti, jon akalar. Piyodalar orqaga qarshi bormi? Polvon do'stlari Ravshan polvon omon bo'lsin. Asad Qassob o'g'illari. Sariq tepani polvon haqiqiy or nomusni halol chopagan polvon. Omon bo'lsin Ravshan polvon Kamangaron. Jamshidboyga zapchast berishni 3ta 1 bilan bir toy 300 ming so'mga tashadi. Qara. Polvon harakat qil, qara, Shohruh polvon, G'ayrat polvon shogirdlari. Harakatinglar Qalboston polvon. Sarka 300 ming so'm polvon bir gilam 300 ming so'm solib berasizlar. Doston polvon bir gilam 300 ming so'm. Yerzak Hamzaga buxgalterda Winchester nomlari bilan tashadi. Hamzaga buxgalterda Winchester bilan Boston polvon bir gilam 300 ming so'mga. Ismoil. Qara, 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 qara to'y davom etmoqda aziz do'stlar. Qara mahkam bor. Ismoil polvon. Ey Ismoil xudomo. Sariq tepadan Rustam aka buxgalter toplari bilan. Qayna Sariq xanjari bilan tashadi. Doston polvon Hamzaga buxgalterda Winchester bilan bir gilam 300 ming so'm solib berasizlar. Ha do'stim. Ismoil polvon Sariq Tepa Rustam aka buxgalterda Sariq Sanjar nomli para bilan Rustam aka buxgalterda Sariq Sanjar nomli para bilan dashada omon bo'lsin. Mana ortinglar yigitlar. Keyinlagan poy chopiryapti aziz do'stlar. Ortinglar yigitlar. Sherzod polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Yergancha Akram Hojibomizning boysini bilan Sherzod. Qara chopiryapti, qaranglar Sherzod. Bironta aylantirish yo'q. Chopiryapti do'stlar. Bilan berasiz, farqi yo'q. Aziz do'stlar, bizning muxlislarimiz ko'p. Ana Samarqand selskida bir ukalarimiz, shogirdlarimiz kelib so'rayapti. Bir she'rimizni. Ana keldi, bir ikkita akamiz kelyapti. Keldi. Hoji Akbar polvon do'stlar, Kasperita 300 ming. Hoji Akbar chiqib ketding. Chiqib ketding Hoji Akbar. Hozir shunda termada chiqib ketdi. Halol, halol deyapti, halol deyapti. Chopmanglar. Hoji Akbarga halol bo'ldi. Chopmanglar. Chopmanglar, Hoji Akbarga halol bo'ldi. Ana to'rda o'tirgan mayda ukalarimiz halolladi. Bir iltimos qildi, shu iltimosni bajaramiz. Endi shogirdlarimiz bu she'rimizni juda ko'p aytadi. Originalda eshitdinglar. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin. Zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. Yer ichra nochoru bechoralar emas, iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Ey baxil gapirma yurtning to'yini, hasanla sanama moli qo'yini. Mayli baland qilib qursin uyini, yurtda obod obod joylar ko'paysin. Andishali edi momolarimiz, saxovatli edi bobolarimiz, ularga o'xshasin bolalarimiz, ot o'rnin bosquvchi toylar ko'paysin. Chanqasang suv so'rab soyga borasan, zoriqsang pul so'rab boyga borasan, hamma nochor bo'lsa qayga borasan. Ilohim Samarqandda, Urgutda, O'ramasda boylar ko'paysin. Bitta faqat. Yigitlar Shohruh polvon.